stent qo'ygandan keyin MRT qildirsa bo'ladimi? Ha, albatta, bo'ladi. So'nggi 10 yillikda nufuzli markazlar stentlangan bemorlarda stentlashdan keyin MRT tekshiruvi o'tkazganlar o'rtasida bir necha tadqiqotlar o'tkazishdi va buning natijasiga ko'ra bu asoratlar xavfini hech qanday oshirmasligi aniqlandi. Koronar stentlarning ba'zi modellari o'rtasida kichik texnik xususiyatlarda tafovut bo'lsa-da, Amerika yurak assotsiatsiyasi tadqiqotlariga ko'ra, stentlashdan keyin yurak MRT'si o'tkazish mutlaqo xavfsizligi isbotlandi. Ushbu tavsiyalar 1.5 hamda 3 testlarli MRT'larda ham xavfsizligi o'rganib chiqilgan. Ushbu tajribalarda MRT'da bir-birini ustiga o'rnatilgan stentlar hamda tandem o'rnatilgan stentlarning issiqlik darajasi 1-2 gradusdan past bo'lgan va bu esa zararli emasligi tasdiqlangan. Agarda sizda shunga o'xshash savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.